Essalamu aleýkum, äziz ýurtdaşlar! Ürgenç şährinde Sanjar toýhananyň ýanynda ýola dym ýakyn ýerde ýarym plan jaý bir gabatly 100% taýýar, suw, gaz, swetleri girip durupdy, garažyna eýe, işi muşdaki. Ýan tarapymyzda ýene parkowочный mestalaram bar, sobstwennyý. Seçen kysmy bilen danyşaberemiz. Elden ýene kuýulyp durupdy. Fasadlarymyz bitken. Olgan şiferlerimiz hem bitken. Suw, gaz, svet şotçikleri o'rnatilgan. Birimiz garaj, birimiz ham fon berilgan. Registrli o'rnatilgan. Eshiklarimiz ham yaxshi sifatli eshikdan o'rnatilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Giraverish dalan qismi ichining keng, uzun tushgan. Oboydan chiqib turibdi, potoloklarni ishlangan chiroyli qilib. Zalimiz bo'ladi bu yon taraf. Bu yerda yana rakovinalarimiz qo'yilgan, зеркало qo'yilgan, stullar gap turibdi. Gilamlar to'shalangan, pollarimiz laklangan, mo'ysha oboydan chiqib turibdi. Eshiklarimiz ham sifatli, yaxshi eshikdan o'rnatilgan, yurtdoshlar. Koronalar ham urilgan ekan nalishiklar bilan. Konditsioner qo'yilgan. Bu yerimiz zal. Zalimiz ham kenggina tushgan ekan. Tak, bir zal, ikki spalni tushgan. Registrlar o'rnatilgan yana zamonaviy. Arfel kotел qo'yilgan yaxshisidan, tureskisindan. Bu yerimiz spalni. Bu yerimizda mana yarki oboy urilgan, mo'yishi gilamlar qimmatimdan to'shalangan. Eshiklarimiz lekin sifatli ekan, og'ir eshik ochganda bilinib turibdi. Bu yonimizda yana bir spalni. Bu yonimiz oshxona. Oshxona ham keng tushgan, suv trubalar kelib turibdi. Santexnikalari bitgan, yana fartuqlar urilgan, oboydan chiqqan, mo'r uchun yana ventilyatsiya qoldirilgan. Bu yerimiz yana bir spalni, otasi taraf oynasi tushgan. O'ng tarafimizda otizga chiqadigan xotimiz, chap qo'limizda sanuzeli. Ariston qo'yilgan, rakovinalarimiz bor, unitaz, vannalarimiz paket qo'yilgan. Двухконтурный kotelimiz yana stabilizatorlari bilan yaxshisidan qo'yibdilar. Alfel kafeldan chiqqan 100%. To'chiyamiz ham zo'r yerda joylashgan. Sanjar to'yxonaning yonida. Yana gaz счетчиклari o'rnatilgan. Bu yon tarafimizda keyin otizam bor. Yurtdoshlar, bahosini keladigan bo'lsak 650 million so'm. Ekrandagi nomerlarga chiqaverasizlar. Kvartira, uy joy sotaman deb yurgan yurtdoshlarimiz uchun shu ekrandagi nomerlarga chiqsangizlar yordam etamiz, xudo xohlasa. Qo'ldan kelgancha sog' omon bo'linglar, ishlaringizga omad.